أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، barchangizga Allohning marhamati va afiyati bo'lsin. Hud surasining 41-oyatida hamda An'om surasining 91-oyatlarida ulovga minib o'qisa salomat manziliga yetib olish uchun ajoyib bir sir yashirilgan. Qur'oni Karimda sirlar ko'p, faqat uni bilish kerak xolos. Qutbul irshodda shunday keladi. Bir kishi kemaga chiqib o'tirganda shunday desa: Bismillahil Malikir Rahman. Allohi majraha va mursaha. Inna Rabbi lagafurur rahim. Va ma qadarullohi haqqo qodrihi. Desa, halokatlardan salomat holda manziliga yetib oladi. Abu Shayx Navodir nomli kitoblarida Ibn Abbosdan rivoyat qilganlar. Marhamat oyatlar pastdagi birinchi silkaga qo'yildi.